Bozorda bir ot sotgan odamdan xaridor so'rabdi-da, otingni aybini aytgin. Men qassobman, aybi bo'lsa ayt desa, ot egasi otimni o'pkasi teshik deb javob beribdi. Haligi odam otni olib borib so'yib qarabdi, qassob ekan. Qarasa haqiqatan ham o'pkasi teshik. Hayron qolibdi. Oradan bir oycha vaqt o'tib, ot egasini ko'rib qolibdi. Birodar, avliyomisan nima? Uyga olib borib so'ydim otingni. Qarasam haqiqatan ham o'pkasi teshik ekan. Qayerdan bilding? Desa ot egasi aytgan ekanki, chunki o'sha otimni bolasi uni ko'zini oldida o'lgan edi. Bolasini yo'qotgan edi. Zero bu dunyoda farzand dog'ini ko'rgan mavjudot borki, uni ichi butun bo'lmaydi deb javob bergan ekan. Hayvonni ham ayirmasin bolasidan. Aylanaygin ko'zlaridan, jonasidan. Falaklarga o't ketmasin nolasidan, o odamlar.